Siznimi? Siz onamsiz-ku, butun dunyoga aytaman, onam deb aytaman hozir. Agar savol berishsaki, qora aka, siz uchun eng muazzam bo'lgan, muattar bo'lgan, eng yoqimli bo'lgan dasturxon, iftorlik qaysi deganda, men javob bergan bo'lardimki, men uchun eng mukammal bo'lgan, xursandchilik bo'lgan dasturxon bu onam bilan birga o'tirib iftorlik qilgan dasturxon degan bo'lardim. Ona, siz bilan juda ko'p iftorliklar qildik, saharlik dasturxonlari sizni boshchiligingizda yozildi. Alloh bu Ramazonni, bu iftorliklarni oxirgisi qilmasin. Yana siz bilan ko'p yillar davomida dasturxonlarda o'tirib iftorlik qilaylik. Siz bilan ko'p mana saharliklar qilaylik. Siz davlatimizsiz, baxtimizsiz. Men xalqqa xizmatini qilib, elli yurtni duosini olgan bo'lsam, nimaga erishgan bo'lsam, bu sizni duolaringizni sharofati bilan bo'lgan. Iymonda, islomda sochingiz oqarib, hammamizga duogo'y bo'lib, uzoq yillar davomida Ramazonning shukuhidan siz bilan birgalikda bahramand bo'lib, sizni boshchiligingizda shunaqa dasturxonlarda o'tirishni Alloh nasib etsin. Bir duo qilib bersangiz. Amin. Amin. Xudaya xudolanda ko'p yillarda Xudaya doim sizni ko'rishdan shu nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Rahmat onajon, salomat bo'ling. Onasi bor odamlar hech qachon qarimaydi.